nima his qilishim mumkin hozir? Endi hozir 14 kunda chiqdik. O'zi 15 kun edi, bir kun qolganda apellyatsiya berishgan ekan, menimcha. Advokatlar shu chiqarib yuborishdi. Hozircha ishim aniq bir narsa deyolmayman. Hali pasportimni ham qo'limga olganim yo'q. Hali xullas hali bu yoqda yana qanaqadir so'roq savollar bor. Ya'ni nimadan iborat bu so'roq savollar? Chunki sizga ayb qo'yilmagan edi-ku boshqa ayb. So'roq savollar endi telefon va qanaqadir olib ketishgan, kompyuterni olib ketishgan. Shunchadan endi bitta-ikkita narsa chiqdi deyishadi. Shu bo'yicha bir-ikkita savollar beramiz deyishdi. Siz qayerda saqlandingiz? Shu bo'yicha anaqada panelda qo'yildagi haligi maxsus, nima deydi, maxsus saqlash joyi deydimi, vaqtincha saqlash joyi deydimi, o'sha joyda. Lekin ma'muriy anaqa edi bu. Menimcha ma'lum bo'lgan bo'lsa kerak, ma'muriy qamoq jazosi edi 15 kunlik. Lekin sizlarni o'sha boshida uydagilaringiz qidirib topa olmadi, 6 kun sizni qayerdaligingizni bilishmadi. Boshidan panelda, endi ular ma'lumot berishmagandir uydagilarga. Lekin sizlarni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yertolasida saqlangan degan xabarlar chiqdi. Shu rostmi, yo'qmi? Yo, u ham bo'ldi. O'zi mana bo'ldi. Birinchi kuni panelga olib borishdi. 29 avgust kuni ertalab. Keyin o'sha kuni kechqurun Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasini o'sha yertolasiga olib borishdi. Yertolasida vaqtincha saqlash xonasi deyilar ekan, yoki ikkinchi nomi, haligi birinchi Toshkent shahridagi birinchi tergov izolyatori, o'sha yerda keyin 5 kun bo'ldim. Nima bo'ldi u yerda? Savol javob qilishdimi? Kechqurunda. Faqat savol javob, savol javob. Keyin yana panelga qaytarib yuborishdi 3 sentabr kuni kechqurun. Ya'ni o'tgan dushanba kuni, shunaqa o'tgan dushanba kuni kechqurun panelda shu panelda o'tirib qolganman. Sizga nisbatan qandaydir qiynoq qo'llanildimi? Yo'q, yo'q, hech qanaqa qiynoq qo'llanilgani yo'q. Ruhiy bosim, tahdidlar. Endi tahdid deb bo'lmaydi-yu, qanaqadir ruhiy bosimlar bo'ldi. Endi bor narsa qanaqadir bir qo'poroq ohangda bu narsa bo'ldi, to'g'risi. Ya'ni nima talab qilishdi sizdan? Nima istashdi ular? Hech narsa talab qilishgani yo'q hozircha. Umuman yozgan narsalarim to'g'risida, ya'ni o'sha Facebookdagi yozgan postlarim shu masala bo'yicha so'roq savol qilishdi, bo'ldi. Unaqa bir qanaqadir bir qat'iy bir talab qo'yishgani yo'q menga. Ya'ni Facebookga kirmaysan, yozmaysan degan shartlar qo'yildimi? Yo'q, yo'q, unaqa shart qo'yilgani yo'q. Ya'ni Facebookga qaytasizmi siz? Ya'ni oldingidek faoliyat yuritasizmi Facebookda bloger sifatida? Endi hozir o'ylab ko'raman, to'g'risi, chunki hozir qo'limda o'sha Facebook kiradigan bir jihoz o'zi yo'q. Qo'limda jihoz bo'lsa, shunga bir yozishga, aniq qilishga sabab bo'lsa, qaytishim ham mumkin. Ya'ni lekin sizga hech qanday talab qo'yilmadi Facebookga kirmaysan va yozmaysan degan, shundaymi? Yo'q, unaqa talab qo'yilgani yo'q. Qanaqa talab qo'yildi? Yo, o'zi qanaqadir talab qo'yilgani yo'q, bunaqa qilib, bunaqa qilib degan talab qo'yilgani, faqat o'sha yozgan narsalarim bo'yicha so'rashdi. Yozgan narsalarim bo'yicha buni nimaga yozgansan, buni nimaga yozmagansan deb shu haqda savol berishdi. Bu savol berganlar o'zlarini tanishtirdimi, ichki ishlardanmi yoki davlat xavfsizlik xizmatidanmi? Ichki ishlar vazirligining terrorizm, ekstremizmga qarshi kurash bosh boshqarmasi va menimcha bir kishi davlat xavfsizlik xizmatidan edi. Lekin ular menga o'zini tanishtirgani yo'q, faqat o'zlarini gap ohangidan haligi bir savol javoblardan shunaqa o'zim aniq qildim. O'zim qulasam bu xullas. Siz bilan birgalikda boshqa blogerlar ham qamalgan edi. Bundan siz ichkarida xabar topdingizmi? Ikki kishini ko'rdim. Lekin ular masalan qachon aniq qilgan, boshqa qilgan, unisidan xabarim yo'q. Gaplashdingizmi ular bilan? Qayerda ko'rdingiz? Tanimaganim uchun. Yo'q, yo'q. Yo'q, gaplashganim yo'q, faqat uzoqdan ko'rdim. Ba'zi manbalarda rasman 8 kishi, lekin ba'zi manbalarda 30 ga yaqin blogerni qamalgani aytilyapti siz kabi. Siz buni nimaga bog'lagan bo'lardingiz? Ya'ni nima uchun sizlarni bir vaqtning ichida olib kirib ketishdi? Bu voqelikdan tashqari voqelikdan xabarim yo'q hozircha. Bir narsa deyolmayman ochig'i. Endi bir o'rganib ko'rib, keyin bir gapni gapirishim mumkin. Telefoningizni olishingiz bilan qo'lingizga Facebookga qaytasizmi, chunki sizni ko'pchilik kutib qolgan. To'g'risi bilmadim, telefonim qachon olaman, qachon aniq qilaman, unisidan hozircha o'zim ham bilmayman. Osam ko'ramiz endi uni. Men hozir bir aniq bir narsa deyolmayman ochig'i. Hali yana qiladigan ishlarim bor-da, hali mana shu anaqa bo'yicha, mana shu telefonim bo'yicha, boshqa bo'yicha hali savol javoblar bor, boshqalar bor. Hal qiladigan ishlarim bor xullas. Bu rasman tergovni anglatadimi? Savol javoblar nima bu? Ya'ni sizga nisbatan ish ochildimi? Nima uchun bu savol javoblar? Ochig'i bilmayman, lekin meni o'zim anglashim bo'yicha bu qanaqadir profilaktik tadbir. Ko'pchilik mana shu shov-shuv bo'ldi, sizlar ayniqsa kirib ketgandan keyin, chunki siz juda ham mashhur edingiz va boshqa blogerlar ham hozir chiqib kelganligi haqida xabarlar kelyapti. Miraziz
Ahmedovning chiqib kelganligi hozir aytilyapti tasdiqlangan manbalardan. Mana shu sizlar uchun o'sha xavotirlangan sizlarning taqdiringizdan blogerlarga qolgan mana shu muxlislarga sizni o'qib boradiganlarga nima degan bo'lardingiz? Hammaga rahmat, hammaga Alloh rozi bo'lsin hammadan qilgan o'sha jonkuyarlik uchun, harakati uchun. Eshitdim ba'zilarini o'sha yozganlar sizlar haqida, ba'zilarini qilgan ishlar haqida baribir yozganini eshitdim. Hammasiga rahmat. Alloh taolo ishlariga rivoj bersin. Haqlariga xayrli duo qilaman.